Aka, telefon qani? Dokument dedim-ku, aka, sizga. Deyapsizmi, aka? Baqa keling, pulni olib keling. Aka, baqa keling. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Telefonda siz bilan gaplashdik, aka. Ha, man. Qanaqa telefon bor edi? 15 Pro Max коробка dokument bor, aka. Nechi pul deyapsiz, aka, narxini? 1000, aka. 1000 dollar. Ёмкость lari? 100. Nechi pul qilib berasiz, aka, buni bo'ladigani? Aka, vaziyat. 1000 ozgina qimmat aytdingiz, aka. Ёмкость lari 100. Ha. 800 ga bo'lsa olib qolamiz, aka. Yo'q, aka, 800 cha qo'shing, pul zaril edi shunga. Yo'q, 800 ga bo'lsa zo'r narx. Pulingizni sanab beraman, aka. Do'konda telefoningiz eshitaman, naq, aka. Tamom, aka. 200 dollar. Sog' bo'ling, baraka toping, aka, roziman, aka. Ho'p, aka. Siz ham rozi bo'ling, sog' bo'ling, aka. Telefoningizni bitta tekshirib olsam bo'ldi, aka. Ho'p, aka. Bir minut. Telefon yo'q ekan. Telefoningizni bering, aka. Ichida yo'q u. Коробка dokument. Nima deysiz? Коробка dokument dedim-ku boshida. Xo'p, telefon 100, ёмкость lari 100 dedingiz, aka, telefon qani? Коробка dokument dedim-ku, aka. Deyapsizmi, aka? Baqa keling, pulni olib keling. Aka, baqa keling.